Candy Toys shirinliklarini kutib oling. Bizning YouTube kanalimizga ishtirok etmoqchimisiz? Bizni mahsulotlarimiz bilan suratga tushing va ushbu QR kod orqali bizga yuboring. YouTube kanalimizda pul sovrinlari va shirinliklarimizga ega bo'ling. Ey yo hammaga assalomu alaykum. Bizda yangicha challenge, yangicha rubrika. Randomizer cocktail. Nima tushsa shuni ichasan challenge. Qani bo'lmasam ketdi. Bu videomizda mehmonlar bor. Albatta Shomaksu. Adashmanglar, Hasan 19. O'zlari, shaxsan o'zlari tashrif buyurdilar. Kamtarin, nima edi? Kami, kamina, man короче. Ha. Aka B. B. Xullas ko'rib turganinglardek dasturxonimizda shuncha noz-ne'matlar bor va shuni uchtasini randomizerda aniqlab ichamiz. Ketdi. Tayyor bo'lsanglar, boshlaymiz. Siz bir boshlaysizmi? Bo'y uzagan. Ketdi, bosing mana. Qani ketdi. Boshlashi kim so'rayapsiz? Polchudes, polchudes. Voy! Energetik. Energetik. Do'stlar, bitta fakt, men o'zim haqida aytib ketaman. Men hayotimda umuman energetik ichmaganman, lekin Hayotan bilyapti-da. Ketdi mana, reski qo'yib beramiz. voy do'stlar, lekin Adrenalin chiqdimi? Adrenalin chiqdimi? Keyingisini bosing. Hop. Bitta bitta nima ichmaysiz? Uchta narsa Kamiga qo'shamiz. mana bo'ldi. Jigarim. Keyingisiga Keyingisi. Mana shu yerdan yo'l tushsamidi? Oy oy oy. Yog'i bilan energetik ketadi. Oy, yaxshi. Yaxshi. Yaxshi, aloya. Bo'ladi. Va bizda uchinchisi Do'stlar, oxirgisi. Fanta. Fanta, yaxshi, yaxshi. Endi oranjli kasal bo'lasiz. Do'stlar, ko'rib olinglar. Mana bizani omiqdamiz. Omiqda. Let's go. Hammasini ichish shart emas. Yarmi. Ronaldo muxlislar like bosib qo'yinglar. Voy. Kay qo'yib yubordik. Do'stlar, mana ko'rib turishingiz mumkin. Hammasini oxirigacha ichdim. Endi navbat Shomaqsudga. Mana hozir Shamoq sut degali bosdilar qani. Yo'l narsa ichsin, yo'l narsa ichsin. Sok. Sok, mayli, yaxshi. Hop, mana nima ichgan bo'lardim? Mili tushib qolar. Sok bilan nima ichgan bo'lardim men? Suv bilan Fantani almashtirib yuborardim. Bosing yana. Tu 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 tu. Icholmagan etgancha shart bajaradi. Bu Fanta. Voy, cho'ta shomiga yaxshi narsalar tushadi. Sok bilan Mana bu Fanta. mayli. Hop, Kelamiz. keyingisi. Bizda uchinchi mahsulot. Voy, achchu narsa tushib qolarmidi? Kola. Faqat yaxshi narsalar tushdi. Oxirgicha. Voy bilmasdan. Voy. Bilmasdan to'kib. Такой ko'k choy bo'ldi-yu. Mayli, o'zinglar baho berasizlar, rangi nimaga o'xshagan. Endigi navbat maniki. Qani? Ko'ramizmi tushlarni. Yaxshi narsa tushadi deb o'ylaysan yomon. Yaxshi narsa tushadi. Hozir menga почти gazli narsa tushdi. Shomiga ham xuddi shunaqa. Zafar akamni ko'ramiz. Kola. Kola yaxshi, yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Ja ko'p qo'ymang, bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladi. Xullas, mana kolamiz quyildi. Keyingisi, next. Next step. Dun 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 dun. Voy, cho'ta hammaga yaxshi narsalar tushyapti. Sok, sok. Почти mana ketyaptilar. Chilili qo'shuvmidingiz? Ketdi mana uchinchisi. Bizda mana g'oyat yangi narsa. Energiya. Energetik. Voy, energetik. Come on, man. Bundan oldingi men o'zim nima tushuna xohlaganim. Bundaga tuxum ketadimi? Yana, yana. Endi bizni keyingi ishtirokchi Hasan. Tochka 19. Tochka 19. O'ylab. Ketdi. Voy, bozordi. Va, bosib. Ketdi. Va mani qo'lim Candy Toys. Candy shirinliklari. Toys. Yaxshi. Men tushuna xohladim. Buni ichiga men napitkan solgan bo'lardim. Ketdi. Hop, ichkilik bo'lmasa, hop, chili bo'lsa. Coles. Ha, ketdi. Ikkinchisi. Ikkinchisimi? Come on, давай, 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 давай. Energetik. Come on. Mana shu energetik Hasan akam qo'yiladi. Mana do'stlar, jimjiloqda. Taka jimjiloq omadi bormigan ko'ramiz. Va nihoyat Salat. yana Candy Toys shirinligi tushdi. Bu safar tuxumligini qo'shaman. Bundan ikkita dona yetadi. Давай. Let's go mi? Let's go. Ketdi. O, energetik ichib bergan odam qaranglar, maza qilib ichdi. Nazar, kayf qachon? Ya, oxirida. Oxirgi marta ichayotgan necha oldi? Keyin. O'zgarish bor. Ha, oshqozon varianti. Oshqozon yengil qolmagan, bir boshqa. Oshqozonimizni zakrit qilib qo'yapti, hech bola tushmasin deb. O, yaxshi. Hasan aka, mana shu oxirgi shartlarda yomon ko'p narsa yotdilar. Endi Shomak sut degali. Let's go. Katta. Diling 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 diling. Badring. Xo'p, xo'p, energetik. Va nihoyat bizda chili. Voy, наконец-то. Yes. Yaxshi, do'stlar. Ozgina soling, aka, ozgina. Yo'q. Chilini yaxshi ko'rasan. Bo'ldi. Voy voy. Ketchup. Ketchup, bo, yaxshi. Oy oy oy. Oy oy oy. Endi bitta suyuqli narsa qo'shasanmi? Hammasi mix bo'ldi. Qattiqmi, sutmi? Vo. Bitta qaranglar ichini, ko'ringlar ichini. Oy oy oy. Oy oy oy. Давай, uchinchisi ketdi o'shami. Yotish berarmidi? So'k bilan yaxshi ketsa, voy. Sprite. Right, come on, mayli bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Qani? Voy, shomi qanaqa qilib ichasan ukam? God damn it, bro. Ha, oling. Oy. Oo, hidini hidi. Burnim tortardi. Burnim ochilib ketdi. Ichish kerak, ichish kerak. Bolalar icholmayaptilar, shart bajaramiz. Shart oxirigacha ichish. Unda bizda shart kim urganini topmaguncha maza qilaman deb nomlanadi. Tayyormisiz? Go. Tayyormisiz? Hasan aka. Yo'q. Hasan aka. Hasan aka. Yo'q. Yo'q. Hasan pro. Yo'q. Voy, shomi. Hasan pro. Yo'q. Nima bo'lyapti? Hasan pro. Yo'q. Hakiki. Yo'q. Yo'q. Hakiki. Yo'q. Hasan pro. Topdingiz. Yaxshi. Let's go. Endi mani galam. go. Qani aylansin, o aylansin. Kendi to'ysi shirinliklarni yeb qolinglar. Oy! Chili emas kola. Kola. Yaxshi, ozgina qoldi. Chiliga yetaman deganda kolaga o'tib ketdi. Qani. Zafarga omadlari keldi. Let's go. Let's go ikkinchisi. Alloy. Alloy. Yana chilidan o'tib Alloy. ketdi. Yana chilidan. Ozgina o'tib ketdi. Mayli, mayli. Ketdi. 1 2 3 let's go mana mana sizlar uchun. 1 2 3 emas. Shuffle qilib tashlayman. Chili chili sana. Fanta. Fanta. Afsuski Kendi Toys tushmadi. Xullas, mana bizani milkshake'imiz tayyor bo'ldi. Ko'rib turganinglardek. Hoziroq videoga like bosib qo'ying. Obuna bo'ling. Mana bo'lmadingiz, hoziroq bosib qo'ying. Ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Manimcha yaxshi bo'lsa kerak, chunki faqat yaxshi narsalar tushdi. Shamollash bormi deyman de shamol. Bormi og'riq? Bo'ldi. Zafar akaga respekt. Zafar aka uchun bitta dona like bosib qo'yamiz. Go. Sizlarga challengeimiz yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi safar nimalarni ichib ko'ringlar. Shuni ham yozib qoldiringlar kommentariyaga. Agar xuddi shunaqa narsalarni sizlar ham ichmoqchi bo'lsanglar, biz bilan qatnashmoqchi bo'lsanglar, hoziroq videoga like bosib qo'yinglar va obuna tugmasini ham bosish esinglardan chiqmasin. Qanaqa biza bilan qatnashish mumkin deysizlarmi? Albatta, Candy Toys'dan Jellopi hamma shirinliklarni olasizlar. Shu mahsulotlar bilan birga rasmga tushib, ushbu QR koddan o'tib Telegram kanalimizga obuna bo'linglar va o'shga rasmlarni tashlanglar. Va shu tariqa keyingi videomizda qatnashishinglar mumkin. Точно siz bo'lib qolishingiz mumkin. O'shaning uchun hoziroq shu narsalarni qilib qo'ying. Candy Toys!